Assalomu alaykum. Archalarimiz keldi. Mana bu archalarimizni bo'yi 150 cm, narxi 195 so'm. Keyin mana bu archalarimiz ham keldi. Bularni bo'yi 120, narxi 125 so'm. Va mana bularimiz keldi. Bular bo'yi 90 cm, narxi esa 85 so'm. Ve bularga qo'shimcha zallarimiz bor, archa o'yinchoqlarimiz bor, qishki o'yinchoqlarimiz bor. Mana bunaqa o'yinchoqlarimiz bor, bular narxi 6000 so'm. Mana bulari bor, narxi 19000 so'm. Ve mana bunaqa yulduzchaliklari bor. 19 ming so'm bular ha. Mana mo'lari bor 38 ming so'm. Mana onaqalaridan bor bulari 18 ming so'm. Va keyin mondaqalari bor 9 ming so'm. Keyin archaga svetlarimiz bor 18 ming so'mdan. Keyin mana ular bor 10 ming so'm. Keyin bulardan bor 25 ming so'm. Mana keyin bularimiz bor. Archaga yulduzlar. Va mana mundaqalari bor. Narxi 55 ming so'm. Keyin mana bundaqa qishki maskalarimiz bor. Har xili 7 ming so'mdan mana va munaqalari bor 15 ming so'm. Qizlarimiz uchun mana bunaqa yangi yilga bunaqa yoradigan zarsalarimiz bor. Har xil yoradi. Narxi 15 ming so'm. Qizlari bor ekan. Va keyin bunaqa badoylarimiz bor. Yonadigani 18 ming so'm. Bu ham har xil yonadi. Keyin mana bunaqalarimiz bor. Bularimiz 15 ming so'm. Va yangi yilga shapkalarimiz bor. 2023-yil deb yozilgan. Bularimiz 7 ming so'm. Bemalol do'konimizga kelaverasizlar.